Nimasi ham o'rtoqlarga berib yuribsan? Qaysi o'rtoqlaringiz aytdi? Voy. Astag'firulloh. Qizni basharasan, nima u? Arvoqga o'xshab qosh. Qoshga nima surdingiz, voy opa? Ko'mirmi? Hammasi aytdi, Orza aytdi, Sheri aytdi, Dilshod aytdi. O'rtoqlaringiz kirsa bo'lsa, men aybdormanmi? Nomeringni ber desa beraverasanmi? Siz nima haqida gapirayotgan edingizmi? Siz nima haqida gapirayotgan edingizmi? Qiz o'zini anu ligini abiyut qordi uje yigitiga. O'zi bitta videoni mash qiz sichqonga o'xshaydi deb gapirib chiqdim. Unda sal o'ziga qarasa bo'lmasmikin deb. Lekin bu darajada qararmaydi-ku o'ziga mamani. Nima u shpaglovka nima surilgan? O'tki oppo deb bo'yin qop qora edi. Mam qosh qop qor. Soy. Ola bay. O'z menga o'ylanasizmi? Ha, albatta. Shu 1-2 haftada o'zi Sochi borish niyatim bor. Nima, bular faqat o'tdi ustida o'tirishadi, parichkalar. Bu kafe, bafe, qizi bilan restoranlarga bormaydimi? Faqat yo'qqa qizi yana og'zini qarayolar. Soy. O'z menga o'ylanasizmi? Aha. Lekin qarada, tasavvur qil, to'yimiz ham bo'ldi deylik, lekin bitta muammo bor-da. Nima muammo? Shu qondan qo'rqaman-da. Qo'rqoya qon chiqmaydi. Nima degani bu endi hozir? Qiz nima bu narsani faxrlanib aytyapti? Men teshuvman deb. Tota, tota muzikani o'chirdi. Avvallo qo'yur. Bolani xursandligini yana teshuvni olmadi. To'xta, to'xta, musiqa yana o'chirdi. Abolni qo'yaver. Vap-pap-pap-pap-pap-pap-pap. Lekin keyingi videoni ko'rib chiqsa, pishi tomon bo'lasizlar bor-ku. Opshin. Ber. Yo'q. Bir marta ber. Yo'q. Atiga bir marta so'rayapti. Yo'q. Ana bolani qaraylar, gadoylar keladi-ku. Ber, ber, ber deb qizi bilan shuna qilib o'tiribdi. Qizi ham bor yana. Yo'q. Ya, ya, ya. Bratchka, men sen dardingni tushundim. Va, go'r soxtani qaraylik, kim ekan, tegidan chiqib ketdi. Bratchka, men seni tushundim. Qizlar, bolalar yoshligida ona sutiga yaxshi to'ymagan bo'lsa, alamini yaxshi ko'rgan qizidan olarkan. O'shaning uchun so'ragandan keyin berib yuboringlar. Mana ko'rdingmi, berib yuboraver. Bla. Neujel shu qiz uydagilari yo'q? Shu ko'rmasmikin mana shu videoni ber degandan keyin berib yuborish kerak edi. Sen irjiyib o'tiribdan pirs qirchang'i. Bo'ldi. Chiqmasang bir tup so'ravermaydi-ku. Etdim-ku, hapshi tomon bo'lasizlar deb qizni gapini eshitdim. Chiqmasang sabab so'ravermaydi-ku, ber bermaydi-ku. Va, bitin chirib tushsiz zarar lekin bor-ku. Sizlar nima haqida gaplashasizlar bilmayman, men mehr haqida gapirganman. Oxiridachi yana qiz faxrlanib kulib o'tirdi. Zo'r video oldi deb o'ylayapti. Oxirida kulib qo'yibdi. Ha,